Demek har bir narxdagi o'zgarishga talab qanday o'zgaradi? Ya'ni boshqa omillar o'zgarmagan sharoitda narxning bir-birlikka oshishi yoki kamayishi talabga qanday ta'sir ko'rsatadi? Kassir tizimi tuzamiz. Bu demak, matematika kursidan ma'lum. Demak, bo'linmani bildiradi kassir tizimi. Surat deymiz, tepasini, pastini maxraj deymiz. Kelak yozilgan son nimani bildiradi? Misol uchun A B bo'lsa, A B'ga bo'lingan degani. Shundan foydalanamiz. Demak, narx qanday o'zgardi? Narx 3 dollar edi, 4 dollarga oshdi. Demak, 4 dollar minus 3 dollar. Osh bir-birlikka teng. 1 dollarga oshdi. Talab 4.6 bo'lib qoldi. Asli 4.7 edi, ya'ni oldingi holatda 4.7 edi, 4.6 ga oshdi. Surati minus 0.1 ga teng, maxraji 1 ga teng. Minus 0.1 1 ga bo'lsa, minus 0.1. Demak, narxning bir-birlikka oshishi talabni 0.1 birlikka kamaytiradi. Nega kamaytiradi? Chunki mana ishorasi minus turibdi. Agar plus chiqqanda biz aytardik, ko'paytiradi derdik. Bu tushuncha shunchalik muhimki, juda ham ko'p ishlatiladiki, biz buni ma'lum bir qisqa yozuvlar bilan, qisqa formula bilan ishlatishimizga ehtiyoj seziladi. Ushbu o'zgarish surati matematik tahlilda hosila deyiladi. Ya'ni d degani difference degani o'zi. D degani difference degani nimadagi o'zgarish, talabdagi o'zgarish va narxdagi o'zgarish. Demak, talabdagi o'zgarish narxga nisbatan. Talabning narxga nisbatan o'zgarish surati minus 0.1 ga teng. Inglizchasiga derivative deyiladi. Juda ham ko'p ishlatiladi. Shuning uchun ekonometrik tahlilda ham, ayniqsa interpretatsiya yozayotganimizda A o'zgaruvchi B o'zgaruvchiga qanday ta'sir qiladi degan savolga biz hosilasiz javob bera olmaymiz. Juda ham oddiy konsepsiya, lekin juda ham foydali. Juda ham foydali va keyingi darslarimizda juda ko'p ishlatamiz. Demak, talabning narxga nisbatan hosilasi minus 0.1 ga teng. Ya'ni narx har bir birlikka o'zgarganda talab 0.1 ga kamayadi. O'zgarish, ya'ni exogenous variabledagi o'zgarish endogenous variabledagi o'zgarishga sabab bo'lyapti. 0.1 ga kamaytiryapti. Bu juda ham muhim. Endi hosila mavzusini, ya'ni derivative mavzusini chuqurroq o'rganamiz.